Assalomu alaykum aziz obunachilar, mana bugungi video roligimiz ko'ringlarchi, shu stanok haqida bo'ladi. Buni narxiga keladigan bo'lsak, xudo xolasa kelishtirib arzonroq O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz bor. Xudo xolasa telefon qilinglar. Bu stanogimiz o'sha somonlarni maydalash uchun, do'stlar. Ishlash jarayonini syomka qilyapman, do'stlar. Xudo xolasa bu ham bitib qolsa, narxini aytib o'tib ketamiz. 3 million 400 atroflarda bo'ladi. Searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds chirping and I hear my name. Assalomu alaykum aziz obunachilar va yurtdoshlar. Mana buni ko'ringlarchi, bugungi video roligimiz shunaqa stanoklar haqida bo'ladi. O'sha ro'zg'orimiz uchun juda zarur bo'lgan stanoklarimiz. Bu maka uqqoladigan stanogimiz, mana ko'rib turibsizlar, qizil rangdagisi. Bahosini birinchi aytib o'tib ketaylik. Bahosi 3 million 200 ming kami bor. Xudo xolasa telefon qilsalaring yo'lda qilib beradi. Bu stanogimiz mana o'sha kattasidan shu joyini ochib turib, o'sha tepasida setkasi bor. Makkani zaluraslar ichida mana zanjirlari bor. Buni 1 soat ichida xudo xolasa 600 kilo 700 kilo makka uqqalasa bo'ladi, chunki bu kattaroq nimamiz, stanogimiz. Mana bu esa kichkinaroq stanogimiz. Motori ham kichkinaroq. Buni narxiga keladigan bo'lsak 3 million. Buni ham ozgina kami bor. Xudo xolasa telefon qilinglar. Buni manzilimiz aytib o'tib ketaylik. Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Dormon qishlog'ida. Şu ekranga telefon nomerini chiqarib qo'yaman, bemalol telefon qilsalaring. Bunisi esa o'sha makka poyalarimizni silyos qiladigan stanogimiz. Buni to'g'risi bozordan sotib olingan, ham sotaveramiz ham mahallada arendaga chiqaradi. Xudo xolasa mana ko'rib tursangiz dvigatelini, o'sha makka poyalarida silyos qilib beradigan stanogimiz bu. Uni ikki skorli, birinchi skori bor, ikkinchi skori bor. Ko'rib turibsizlar. Xudo xolasa buni narxini telefon qilsalaring aytib o'tib ketadi. Buni narxini to'g'risi hozir bilmayman-u. Mana ko'rdingizlar, keyingisi mana o'sha somon maydalaydigan stanogimiz. Tepadan somon solamiz, pastdan chiqarib beradi, mayda qilib. Mana ko'rib turibsizlar. Bu udobniy qilingan, mana g'ildiraklarni qo'yilib, bir kishi ham bemalol joyini siljitib. Hamma stanoglarimiz Damas avtomobilimizga siqadi. Aziz obunachilar va yurtdoshlar, mana ko'ringlarda hamma stanogimiz Damasga siqadi. Bemalol aqabaqa olib borgani. Dastavkalarimiz ham bor, aytib o'tib ketaylik. Shu O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bor. Telefon qilsalaring, mana bu endi o'zlaringiz bilasizlar, Mishalka, bu ham Damasga siqsa kerak, balki siqmas.
Anlamadım, bilmiyorum. Bu mahallede arendeye çıkaramız bunu. Arendeye çıkaramız. Bu küçük orağı. Müşerikamızda. Ana. Stanoglarımız bor, telefon kılıyorlar, satılardı, arendeyi ham çıkarılardı. Şu yakın tarafdakiler bulsa, bir mola müracaat kılışları mümkün. Özbekistan boyla dastafkamız bor. Mana yana bir stanogumuz, Xudo xolasa yakın günlerde bitip kalırdı. İş jarayonidan suyunka kılıyordu odam özü. Mana körüp turibsizlar. Xudo xolasa buni bitta ikkita joyga qo'ygan. Baholar aytib o'tib ketaylik. 3 million 200 ming kami bor kattasi. Kichkinasi 3 million so'm. Uni ham kami bor. O'zbekiston bo'yicha dastavkalari bor. Xudo xolasa telefon qilinglar. Hamma stanoglarimiz Damas'ga chiqadi. Bemalol yuklab eltib berish xizmatlari bor. Mana ko'ringlarchi. Mana hali buni zanjirlari yo'q. Xudo xohlasa 1-2 kunda bu ham bitadi. Allah'a emanet olun.